Mana hurmatli prezidentimiz Surxondaryo viloyati Muzrabot tumani Do'stlik mahallasidagi 48-sonli QVP bolnitsasining musurxonasi. Mana aholi hidlayapti mana shu musur joylarni. Mana buni shu 48-sonli oilaviy poliklinikamiz. Mana bu mana yonginasida musurxonasi bor. Yana bunda deputatimiz Muborak opa ham ishlaydi. Deputat ishlaydigan ahvolda qarang, musurxona. Aholi bu chiqindilardan chiqayotgan hidlarni hidlab yashayaptilar.